Salom do'stlar, sizlar bilan men Nextoraft. Xullas, bugun biz jang olib boramiz va boshladik. Ey, meni qo'llayapsanmi, Galvars? O, qochishimiz kerak. No. Yo'qolay. Mol, iltimos, voy. Bermas, meni qitmir. Yugurdik. Jo'jalar qo'llarimga nima qildi ya? Meni qitmirligim qo'zida shu yerdayam. Yo'qol. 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 Shu yerda qisqa tanaffus. Do'stlar, sizlar bilan bitta лайфхак tekshiramiz. Ha, bu tuxumni otsam, pastda jo'ja chiqsa obuna bo'lasiz. Jo'ja chiqmasa obuna bo'lmaysiz. Qani? Xullas, davom etdik. Yo'q, chiqishimga qo'yib ber, ey. Yaramas. O'zicha meni uraveradi. Yana uryapti, yaramas. Xullas, tezlikda sindirib olamiz. Bularni ham quvlayapti, endi qochishimiz kerak. Tezroq, tezlikda. Yo'q, yaxshi. Emas bloklar. Sakrab yuguramiz. Bu yerga chiqsam bo'larmikin? Albatta bo'ladi. O, menga urug' berishdi. Qani tezlikda. Qani o'zi u? O, yana kelyapti ekan. Chiqish, ya, chiqmadi. Ey, yaramaslar. Minecraft, Mojang. Blok qo'yaman. O'xshamagan shu yerda. Shu yerda ham. Qani daraxt sindiramiz. Voy. Uraverma meni yaramas. Ya'ni Galvars. Qani tezroq qochishimiz kerak. Hali o'zimizga tayinli narsa ham yasab olganimiz yo'qmiz. Sindirib. Asab buzar. U qochib ketdi. Menimcha, u ham daraxt sindirgan borgan bo'lsa kerak. Xullas, endi esa vertok yasaymiz. Yasamabman-ku. Qo'yamiz. O'zimizga kerakli kirka. Tayoq olibman. Sindiramiz. Yaxshi. Qani? Tezlikda tezroq. O, tashlayapman. Alvido. Qani endi chiqishim kerak. Birinchi o'rinda o'tirib olamiz. U ismimizni ko'rmaydi. U o'zini yopib olgandi. Va ko'ramiz, u bu yerda emasmikan? Avval kirka, qilich, bolta yasab olamiz. Xullas, kirka endi, keyin esa bolta. U yo'qmikan? Biz mardmiz, chiqamiz. Yaxshilab qaraymiz. Bu yerlarda yo'q. Yo'q, ismi tosh kovlayapti ekan. Mana ismini ko'rdim men. Sekingina o'tiramiz. Va ungacha desa daraxt chopib turamiz. Yaxshi. Olamiz, bizga ko'proq kerak. Mana roppa-rosa tagimizda ekan. Bu yaramas. Mana shu yer. Blok qo'ydim va och. Voy, ana, yo'q. Yaramas, qochish kerak. Qochdik. Endi esa qilichimizni olamiz va ana qo'yni o'ldiramiz. Nima bo'ldi? Yaramas. Voy, qo'yni o'ldirolmadim essizgina. Qani, yuramiz tezroq. Yuramiz. O'sh qovog'ini sindirib yuboramiz. Uraman endi, nima deysan? Yugurishimiz kerak. Yaramas, urib oldi. Unda toshli qilich borligini hisobga olsak, 3-4ta zarbada o'lamiz. Yaxshi, go'sht oldik. Qani? U. Suvga tushmay, iltimos. Yaxshi. O! Yalmog'izning uyi. Yaxshi. O, sindiramiz. Shundayam sekin sinadi-ya. Tagimga blok qo'ysam. Ha, blok qo'yaman tagimga. Ha, tushundim. Bunday qilamiz. Endi esa ana chiqib oldik. 28. Urolmayapti meni. Uh, urdim, yaxshi. Boltada sindiramiz. Qani? Verstak. Cho'michini ham sindirib olamiz. Ichidagi hammasi bizga kerak emas. Hozir esa uni kutamiz. Nima qilyapti ekan? Do'stlar, u o'lyapti. Oh. Bu tarafda. Endi nima qilyapman men? Hozir borib o'ldiramiz. Soldik. Nima deysan? Mana. Suvda. Mana. Mana. Mana o'ldi. Do'stlar, iltimos, kanalga obuna bo'ling. Biz yaqinda 2000 ta bo'lamiz. Xayr.